Endi jamoatchilik orasida keng tarqalgan va shu kunlarda jiddiy muhokamalarga sabab bo'layotgan mavzulardan biriga to'xtalamiz. Mana bir yildirki mamlakatimizda tabiiy gaz nazorati va hisobining avtomatlashtirilgan tizimini joriy qilish borasida amaliy ishlar olib borilmoqda. Shu bilan birgalikda aholi orasida hisoblash uskunalaridan to'g'ri foydalanish, xavfsizlik qoidalariga rioya qilish masalalariga ham alohida e'tibor qaratilyapti. Afsuski, hanuz fuqarolar orasida bu borada bepisandlik, qonunga amal qilmaslik holatlari ham uchrab turibdi. Toshkent viloyati Nurafshon shahri, Obod turmush mahallasi, Shon-Shuhrat ko'chasida joylashgan 2 qavatli uyda gaz havo aralashmasi chaqnashi holati yuz berdi. Voqea joyida favqulodda vaziyat vazirligi xodimlari bilan birgalikda hudud gaz Toshkent gaz ta'minoti filiali xodimlari ish olib borishdi. O'rganishlar jarayonida maishiy ehtiyoj uchun tabiiy gazni o'g'irlash natijasida 2 qavatli binodagi uylardan birining xonasida gaz to'planishi sodir bo'lganligi aniqlandi. Xonadon egasi hisoblagichni olib tashlab, gaz quvurlarini kanalizatsiya sifoni orqali ulab qo'yishi tabiiy gaz sizib chiqishiga sabab bo'lgan. Gofra qo'yganman. Gofra qo'ydim. Shlangga qo'yganman. O'z boshimchalik qilishiga maslahat bermayman. Gaz havo aralashmasi chaqnashi natijasida bir kishi vafot etdi. Holat yuzasidan tergov ishlari olib borilmoqda. Shu o'rinda hudud gaz ta'minot aksiyadorlik jamiyati iste'molchilaridan tabiiy gazdan foydalanish qoidalarini buzmaslik, maishiy foydalanishda nostandart gaz uskunalari va qo'lbola moslamalarni ishlatmaslikni so'raydi. Agar tabiiy gaz sizib chiqish holati aniqlansa, zudlik bilan xonani shamollatish lozimligi va 104 raqam orqali dispetcherlik xizmatiga yoki 1104 raqamga qo'ng'iroq qilinishi lozimligi aytilmoqda.